Bola hammaga salom va nihoyat sizni kutgan kun keldi bolalar. To'g'ri, givimizda cho'zilib ketdi bolalar. Halol qilib o'tqash qiyin ekan. Mana mashinamni men o'sha halol qilib o'z egasiga topshirib dokumentlarigacha ko'rsaman bolalar. Okalarimiz, ukalarimiz o'ynaylar bolalar. Kimdir yutib oladi. Mana halol qilib o'tkazaman. Chestni bo'yapti. Ikkin bolalar, 1 minut vaqtingiz ketadi. 1 minut vaqtingiz ketadi. 1 minut ichida hamma shartlarni bajarib qo'yasizlar. Avtotuning gif kanalimizni mana pastga atmetka qilib qo'yganmiz. O'sha yerga kirsanglar, video qo'yilgan. Xuddi shunaqa o'sha videoni ko'rsanglar, shartlarni bittada cho'molasi 1 minut ichida bajarib tashlaysizlar. Bola xudo xolasa Toshkent City'de bomba qilib o'tkazamiz. Taniqli avtoblogerlar keladi. Juda ham ko'p podarkalar tayyorlab qo'yganmiz. Bizani главный sponsorimiz Lukmoldan ham sizlarni zo'r podarkalar kutyapti. Bola davay tez shoshilamiz. Kirilib podpisasi tashab bomba qilib tashlaysizlar bola.